Bir tanışım şunday voqiyani so'zlab berdi. Qish faslining o'rtalari edi. Anchadan beri betob yotgan tog'amni ko'rishga borgandim. Umri og'ir mehnatda o'tgan tog'am 70 dan oshgandi. Ranglari sarg'aygan moysafitning bir necha kundan beri ishtahasi yo'qligini, suyuq ovqatning suvidan, shunda ham kampirning qistovi bilan 1-2 qoshiq ichayotganini aytishdi. Suhbat orasida bemordan nima yegingiz kelyapti? Ayting, olib kelaylik deb so'rashgandi. Otaxon uzoq jim turib, "Hozir Husayni uzum bormi-kun?" dedi. Shunda o'g'li o'ylab ham o'tirmay, "Hozir uzumni necha pulligini bilasizmi o'zi?" desa bo'ladimi? Otaxon, "Ha, aytdim, qo'ydim-da o'g'lim. Odam qarasa, bolaga o'xshab qolar ekan," dedi. Men o'zimni zo'rg'a tiyib turdim. Tog'amning o'g'liga tarsaki bo'lmasin deb, ertasiga yana xabar olishni, uzum olib kelishni niyat qildim. Ammo bu suskashligim bir umrlik armonga sabab bo'ldi. Ertasiga tongda tog'am uzildilar. Bir hafta o'tib, o'g'il elga katta dasturxon yozib, qo'y soyib ehson qildi. Onamning qistovlari bilan majbur bordim. Xizmat qilib choy tashib yurib, dasturxondagi noz-ne'matlar orasida oltindek Husayni uzumni ko'rib, ko'z oldimga bir hafta oldingi manzara keldi. Tomog'imga nimadir tiqildi. Ko'chaga chiqib ketdim. Axir tog'am bolalarini boqaman deb issiq sovuq demay, og'ir mehnatda sog'lig'ini ham yo'qotgandi-ku. Ota tirikligida ravo ko'rmagan ozgina narsani o'g'il endi elning oldiga sochib, riyo qilishining nima keragi bor?